Kraskasi toza. Xudo xohla. Narxi? 3500. 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Benzinda ekan kraskalari. Kraskasi toza. Kraskasi top toza. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? 66 000. Juda ham chiroyli holatda saqlangan ekan, lekin gidravlika konditsioner trubkalari ko'rinmayapti. Benzindami aka? Kraskasi qanaqa ekan aka? Toza. Kraskasi toza. Bitta salonni ko'rsatib o'tamiz. 69 000 ta yurdi shundaymi? 235 ta yurdi propan bilan. Propan da. Yaxshi. Kraskalari? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, top toza, xudo xolasa. Qarshimizdagi Matiz avtomobili 2010 yilda ishlab chiqarilgan 3 talik motor. Gidravlikalarimiz ko'rinmayapti. Vazonlarimiz zamonga oxirlab qopti. Bitta salonni ko'rsatib o'taylik aka. Yurgani 190 ming, 190 ming. Yurgani salon holatlari, kraskalari aka. Kraskasi toza. Xudo xohlasa, kraskalari toza ekan, bitta orqa gazi ko'rinmadi, aytgancha gazi yo'q, ha? Benzinda. Narxi 3.5. Telefon raqam 94 lik 180 65 27. Qarshimizdagi Matiz Best avtomobili 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Mana 4 talik motor, 3-chi pokoleniyadan propan, gidravlikalarimiz bor, konditsionerimiz ko'rinmayapti menimcha. Trubkalar yo'q. Rangi oq, Best 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Qancha yurdi aka? 2000 deyapsizmi? Ha, 2000. To'g'ri aytdim. 235 da yurdi propan bilan. Propan da. Kraskalari? Kraskasi yo'q, top toza, xudo xolasa. Balonlarimiz yap yangi. Hadovoyi yaxshi, kraskalari yo'q. Narxi? 4200. Telefon raqam? 98 lik 130 14 16. Xudo xolasa kelishaveramiz. Quyidagi Matiz avtomobilimiz 2010 yilda ishlab chiqarilgan 3 talik motor, 3-chi pokoleniyadan propanlari bilan gidravlikasi ko'rinmayapti. Balonlarimiz o'rta holatda, Gremax balonlar turibdi ekan. Bitta salonni ko'rsatib o'taylik mana. Bonus standart. 86 000 yurgan, to'g'rimi yurgan? Haqqoniy yurgan shu ekan. Salonlarimiz yaxshi holatda. Kraskalar qanaqa ekan aka? 52 lik petnolari bor. Old orqasi toza, old orqasi butun aka. Yaxshi. Narxi qancha ekan? 30 dan biror nima o'tib beramiz. 30 dan biror nima o'tamiz, xudo. Telefon raqam aka? 90 lik. 90 lik. 284. 284. 0127. 0127. Quyidagi Matiz avtomobilimiz 2010 yilda ishlab chiqarilgan 4 talik motor, gidravlikalari bor, konditsioner ko'rinmayapti. Bironta gaz dalomatlari ham ko'rinmayapti, gazi ham yo'q menimcha. Balonlarimiz o'rta holatda. Salon ko'rinishlari 212 000 yuribdi. Kraskalar qanaqa aka? Kirlachasida ozgina petnosi bor ekan. Narx qancha ekan aka? 3700. Kelishaveramiz. Quyidagi Matiz avtomobilimiz 2014 shundaymi deyilar? 2014 yilda ishlab chiqarilgan 3 talik motor, gidravlika konditsioneri bor ekan, 3-chi pokoleniyadan propani ham bor ekan. Balonlarimiz o'zgina oxirlab qolib, kraskasi qanaqa ekan aka? Toza. Kraskasi toza. Bitta salonni ko'rsatib o'tamiz. 69 000 ta yurdi shundaymi? Salon ko'rinishi. Zelenta rang deyiladi bu. Zelenta rang. Best qilinganmi yoki? Yo'q, bu Euro. Euro. Ravon. Yaxshi, narxi aka? 4600. 4600. Kraskasini qanaqa dedik? Toza. Toza dedik. Telefon raqam? 98 lik 273 0403.